Assalomu alaykum. Bugun biz yana bir obunachimiz tomonidan yozilgan kommentariyaga qarab mana shu chizmani tayyorladik. Obunachimiz yozishlariga qaraganda uylar uchastkalarining o'lchami 12,5 metr eniga. O'rtasida darvozaxona bir tarafining ikki tarafida uy-joy chizmasi bo'lishi kerak. Ikkinchi birinchi tarafida uyning tagida yer osti xonasi, ikkinchi tarafida esa uyning tagida garaji bo'lishi kerak deb yozibdilar. Shunga qarab chizmani tayyorlashga harakat qildik. Mana bu yerda shtrix qilib qo'ygan joyimizda qurilishlar bo'lgan oldindan. Bu tarafiga bizlar chizib tayyorladik. Demak, bu yerni mana bu uyimizni uzunligi 14,5 metr, ikkita xonalik tarafi. Bu uyga kelin tushursa bo'ladigan taraf. Ya'ni mana bu uyimizni o'lchami 7 metrga 3 metr 20 santimetr. Mana bu yerda dushavoyxona 2 metrga 1 metr 80 santimetr. Bu yerda 4 metrga 3 metr 20 santimetrli xona. Yerdan kirib borishdi. Mehmonxona kattaroqxona qilib ko'rsatdik. Mehmonxona shunday kattaroqxona bo'lishi kerak. 7 metrga 3 metr 70 santimetrli xona. Bu yerda zina poyalari chizilgan. Uzunroq qilib chizilganligini sababi hovlidan 1 metr 20 santimetr balandroqda bo'lishi kerak. Ya'ni tagida mana bu yerdan tushib yer osti xonasiga, ya'ni podvalga tushish joyi bo'ladi. Bu yerdan uyga ko'tarilib kirish mumkin, bu yerdan esa podvalga yer osti xonasiga tushish mumkin. Yer osti xonasi bo'ladi bu uyni tag tarafida. Mana bu yerda ham zina poyasi so'roq bo'lganligining sababi bu taraf ham o'sha 1 metr yoki 1 metr 20 santimetr ko'tarilishi kerak. Yer ostiga 1 metr tushirilsa, bu uyni tagida ham bemalol garaj qilish mumkin bo'ladi. Ya'ni hovlidan bu uylar ikkala uy ham 1 metr yoki 1 metr 20 santimetr ko'tarilishi kerak bo'ladi. Mana shu holatda chizib ko'rsatdik. 1 metr pastga 1 metr 20 santimetr tepaga ko'tarilsa, ichki holati 2 metrdan oshadi. Bemalol garaj yer osti xonasi qilish mumkin bo'ladi. Videolarimiz ma'qul bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sizda ham biror bir chizmaga ehtiyojingiz bo'lsa, bemalol kommentariyamizga yozib qoldirishingiz mumkin. Yana yaqinlaringizga ham shu videolarimizni ulashasiz degan umiddaman.